Qashqadaryo Shahrisabzdanman. Qashqadaryo Shahrisabz. Cobalt mashinasi muborak bo'lsin, sizga nasib qildi. Ha. Sog' bo'ling, omon bo'ling, xudo. Aka, hammasi kunlarga erishsin. Haqiqatdan ishonchli o'yin ekan. Ko'rgan kunlarda ham hammaga nasib qilsin. Shu ishonchli o'yin ekan. Qashqadaryodan уже ikkinchi avtomobil. Qashqadaryolik подписчик larimiz, ey! Nima qilyapsizlar, akalar? Assalomu alaykum, Sherzod Chesni kanali obunachilari. Men Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahridan keldik. Ikkita bilet oldim. Undan oldin bitta bilet olgan edim. Bilet sotilishini Instagram kanal linki orqali ko'ruvdim va o'yin haqiqiyligini bitta bilet olib o'yinni tomosha qilganimdan keyin ikkita bilet sota oldim. Ikkita bilet orqali shu Cobalt avtomashinasi chiqa oldi. O'ynayotgan o'yinlariga obunachilarga omad tilayman. Albatta hammaga tavsiya qilamiz. Haqiqiy o'yin o'ynayotgan muxlislarga, o'sha Sherzod Chesnini kanaliga, undan tashqari Musofir omad o'yinlari ham juda ishonchli o'ynalilyapti va tomosha qilib o'zim ham boryapman. Assalomu alaykum obunachilar. Biz ham hali ham shu o'yinga o'ynayapmiz Sherzod Chesniga. Mana haqiqiy Chesni ekan, mashina mana yutib oldik. Ozroq vaqt o'tgan bo'lsak ham haqiqiy ekan hammasi. Mana dokumentlarni ham qo'limizga oldik. Hammasiga rahmat, sizlarga ham rahmat. Ishoninglar, o'ynanglar. Xudo xohlasa yutib olamiz. Biz ham o'ynayapmiz hali. Rahmat sizlarga. Sizni tabriklaymiz. Buyurun. Mashina uchun. Tabriklaymiz. Ye tabriklaymiz. Mashina bilan. Sherzod Chesni zo'r.